Alaykum, hurmatli biz YouTube kuzatuvchilarimiz. Mana, xudo xohlasa, yangiliklarimiz chiqdi. Skuter, skuterlarimiz chiqdi, xudo xohlasa, ko'rishlaring mumkin. Ajoyib yangiliklar. 32 likdan oltita, xudo xohlasa, 500 dollar deyapmiz, kami bor. Xudo xohlasa, ko'rishlaring mumkin bemalol. Bularga права lar kerak emas, права, nomer kerak emas umuman. Bayklarimiz bor so'raganlarga, 250 kubalik. Xudo xohlasa, yangiliklarimiz juda ham ko'p, serob. Motorollarimiz yangi, обычный lar, yangilar chiqqan, mana, ko'rishlaring mumkin. Litviya akkumulyatorlar so'raganlardan 1100 dollar deyapmiz, tushib beramiz, xudo xohlasa. 2 metrliklarimiz bor, 70 lik akkumulyatorli so'raganlardan. Mana, xudo xohlasa, juda ham ko'p tovarlar. Manzil Qo'qon shahar, Navoiy ko'chasi, tabobat klinika oldida. Ba'zi bir nimalarga o'xshab, insonlarga o'xshab, ana aqlli, buni aqlli, bu emas. Biza конкретный ko'rsatamiz. Mana, 2 metrlik bemalol yuk olishlari mumkin. 1 tonna deyapmiz. 1 tonnadan oshiq yuklaganlar ham bor. Bularimiz ham bor. Mana, 1 tonnalik motorollarimiz Xitoy сборка, Xitoyda o'zidan keltirilgan. O'yini hamma yo'llari bor. 950 qilib beramiz. 1150 qilib beramiz, kami bor. Ko'rishlaring mumkin. 5 3 tonna so'raganlarga ham bor, mana, mashinalarimiz. Kabinkalarimiz ham bor, mana, bemalol ko'rishlaring mumkin. Skuterlarga kelsak, xudo xohlasa, skuterlarimizga права lar kerak emas, endi bemalol olib minishlari mumkin. Xudo xohlasa, mana, Shavkat Miromonovich prezidentimiz skuterlarni права sini olib tashladi. Labolar bor, mashinachalar bor. Ichkarida skuterlarimiz ham juda ko'p, serob. Manzil Qo'qon shahar, Navoiy ko'chasi, tabobat klinika oldi. Bag'i Farg'onani yo'nalishi kelishi, bag'i Yangi bozorni yo'ldan kelishlar endi. Shunday yo'lni bo'yida bemalol telefon qilib murojaat qilishlari mumkin. Mana, kelishlari yo'llarda bexijolat. Telefonlarimiz ekranlarda bo'ladi. 500 kilo, 500 kilolikni chuqurlar so'raganlarga 500 kiloliklarimiz ham bor. Skuter, veloskuterlarimiz bor, skuterlarimiz bor. Labochalarimiz bor, chuqurdiringlik bor, mana. Bularga umuman права, murava kerak emas. Mana, xudo xohlasa, mashina so'raganlar mashinachalarimiz ham bor. Benzinliklarimiz bor, mana, katta yosh otaxonlarga beryapmiz, xudo xohlasa, ko'rishlari mumkin, mana. 3 tonnaliklarimiz bor, mana, xudo xohlasa. Benzinliklarimiz, tank so'raganlarga, sport nimalar so'raganlarga, mana, xudo xohlasa, bemalol ko'rishlaring mumkin. Ha, tanklarimiz ham bor, mana. Skuterlar ajoyib serob, bemalol.